Kabr azabı ve onun nimetleri hakkında. Bugünkü dersimiz. Albatta kabr azabı hakkında gapiriladigan bo'lsa yoki kabr hakkında gapirilsa bu sözde korku var. Lekin bu korku foydali korku. Hasan Basri'ni oldiga bir top kişiler kelib aytdilar ki bizi bazı bir adamlar azabı kabr bilen, kıyametin dahşatlarından şunday korkuşadı ki yüreklerimiz yorulup ketgudek bo'ladi. Şunda Hasan Basri cevap verdi ki, ahire halaket boladigan hatırcam hayattan göre, ahire hatırcamlik boladigan havatırlı, korku var hayat afzaldır. İnsan dünyada ahiretten korkup, kabirden korkup, Allah Teala'nın aldığı turuşluğundan korkup yaşarken, elbette bunu ibadetke daim tutup duradı. Lekin insan dünya hayata geldiğinde, hatırcam olup, ölüm ve ahiretten gafur bu kalışlığı, onu günahlarını ısraf kuvarışı sebep oladı. Yani insan daimi surette ölüm desinden çıkarmayacak olsa namazını vaxtıda okşu hareket kıladı. Buranı dilini artık koysa vaxtıda barıp geçelim sonra şikayet hareket kıladı. Lekin bana şu ahiretten gafil boyan kimse ülgeymen de gelirse onu çalgıtıp koyadı. Kabir hakkındaki sözde elbette korku var. Lekin bu korku faydalı boyan korku. Hüccetül İslam boyan İmam-ı Gazzali şunu da keltirdi kitaplarda. Kıyamet dahşatlarından fakat o hakkında dünyada köp fikir kılgen kişi yine amanda boladı. Kıyametin dahşatından kim amanda boladı? Ana şu dahşat hakkında köp fikir kılıp korkan adam. Zira Nabi sallallahu aleyhi ve sellem etkenlerdik, Allah da Allah bir bandaya ikide hatırcanlığı diyen bir miydi, ikide korku diyen bir miydi? İnsan dünyada Allah'dan korksa, ahiretki hatırcanlığı kaladı. Eğer dünyada Allah'dan hatırcan, bir para ötadigen olsa, ahirette onge korku kaladı. Demek kıyametin dahşatlarından şu kıyamet hakkında köp fikir kıyan adam amanda boladı. Bundan hem yamarağı ne mi? İnsanını ahiret esinden çıkarıp koşu giden hem de yamarağı nersen ne mi? Onge bir Allah'ını esletsin, azabı kabirde esletsin, ayette ki azabı kabirden Allah'ı özüden para soruyemen neydi? Değil diyor, hiç ne sakınmıyordu. Allah saklasın, Allah saklasın da kabrimizi kere kısımda, keyin kısımda değil diyor, lakin hiç ne sakınmıyordu. İmam-ı Gazzali bunaki adamlardı kuyudaki musallarını şüntüredi. Tasavvur kılayım bir kişi sahrada arkasından arslan kovup geliyordu. Yürüyünce kaçıp gelip katta bir kasırda alıp gelip toktadı. Eşiğini aldı gelip vardı da devalları balant, eşikleri mustahkem. Eşiği de aldı geldi de bana şu kalanı balat devalları bulan, mustahkem eşikleri bulan, bana şu şerde yamanı giden panahtılan hemen dedi de eşiği de tura vurdu. İçkerge kirmedi. Bu panah soraçlığı, bu hımayanışlığı günge askatma gendik. Dünyada ahiretten korku yapan deyip, bizi hem dilimiz taza deyip, azabı kabirden saklasın deyip, biz hem hudadan korkamız, dilimiz ah dese yu. Lekin bana şu etken sözü onu amalge çarlamaydıken olsa, bu adamın yapı kuru yaptan başka nesemez. Bu korku hiç kadın gefade vermeydi. Bu dünya cüleyem kıska. Cüleyem kıska. Bana şimdi bir haşaratlar bularken, tong otganda tuxumini yorib chiqib, kun botgunga qadar ulg'ayib, yeb, ichib, juftini topib, tuxum qo'yib, kechpayt o'lar ekan. Ya'ni mana shu hasharot uchun bu hayot nihoyatda uzun. Lekin 60 yil, 70 yil yashayotgan inson bu hasharotga qarab turib, na qadar umri qisqa ya, nimaga o'lgurkan ha? Endi 1000 yil yashagan odamlardan, 1000 yil yashagan odamlardan bizni 60 yil, 70 yil hayotimiz so'ralsa nima deyishar ekan? Nuh aleyhisselam zamanlarda bir ayol etken eken, ahir zamanı adamları 70 yıl, 60 yıl yaşaydı dese, öşlerden bittesini kör gün vardır eken. Ne demek dese, ularga aytardım, bitte sacda bin ötküz var ile 70 yıl ömrilerdi. Bu kısık ömür de aytardım deydi. Bu kısık ömür. Bu yer 70 yıl yaşayanlar var, yarımı yekeyenler var, endi balagat yetkenler var. Bu hayat cüde kıska. Hayatını kıskar yine Allah-u Teala Kur'an'da kuyudaki ayet bilen bayan kıladı. Estaizu billah. Kale kem labistum fil ardi adede sinin. Kalu labisne yevman av ba'da yevm. Fes'alil aeddin. Allah da Allah kafir bandalarını kıyamette hesap kitap kılıp soruydu. Yerde kanca yıldırdınlar. Ular aytadılar. Bir gün ya yarım gün sanaptır gücü farıştalarından sorayın. Bir gün ya yarım gün. Her kim netçi yaşlı kirişi giden katli nazar netçi yaşlı kirgeni giden katli nazar arkasıya karasa bir gün ya yarım gün yaşayan yok şeydi. Min yıl yaşayan bu seyem, bir yıl yaşayan bu seyem.
Alloh dedi, agar sizlar biladigan bo'lsangizlar, dunyoda juda oz turdingiz. Ya'ni sizlar abadiy deb bo'lgan hayotingizlar juda oz muddat edi. Birodarlar, 100 yildan oldida 70 yil nima? 1000 yildan oldida 70 yil nima? Endi abadiyatni oldida 70 yil nima? Mana shu hayot peshonamizda turibdi. Mana shu hayot oldimizda turibdi. Yoki sizlarning gumoningizcha dedi Alloh taolo. Afahasibtum annama xalaqnakum abatan va annakum ilayna la turja'un? Mana qo'limdagi qalam ma'lum bir maqsadda yasalgan. Yaralgan emas, yasalgan. O'zini ishini bajarolmay qolgan kuni irg'itiladi. Mana u ustida yonib turgan lampochkaning ichidagi kichkinagina volframni uzilib ketsa, ustidagi figurasi har qancha chiroyli bo'lmasin, nima qilamiz? Tashlab yuboramizmi? Ana shu lampochka o'zini ishini bajarolmay qolgan paytda hech kimga kerak bo'lmay qoladi. Xuddi shunga o'xshaganda inson dunyoga keldi, maqsadi bitta edi undan. Insonni yaralishligidan maqsad bitta edi, Allohga qulchilik qilishligida. Va ma xalaqtul jinna val insa illa liya'budun dedi Alloh. Men jinlarni ham insonlarni menga ibodat qilsin deb yaratganman dedi. Ibodat qilmadimi? Ana shu kuyib qolgan lampochka emasmi bu? Alloh so'rayapti. Yoki sizlarning gumoningizcha biz sizlarni behuda, ya'ni dunyoda sizlarga biror vazifa bermaydigan, oxiratda hisob-kitob qilinmaydigan holda yaratdik-ku, sizlar bizning huzurimizga qaytarilmaysizlarmi? Bekardan bekarga keldik deb o'ylayapsizlarmi deyapti. Bekarcha ish qasmimiz qilmaymiz. Faras qiling, o'sha shaharda bir chetidagi yo'lda bir odam kechasi 3 ta yurgan bo'lsa. Nima qilyapsan desa, shunda yuribman o'zim desa. Ya bir ishi bor, bir maqsadi bor desiz, ketaverasiz. Ertasi ham, indini kuni ham shu ishni qilib yurgan bo'lsa, bu odam joydanmi kallasi desiz. Bekordan bekarga u yerda yurmaydi odam. Agar bekordan bekar yurgan bo'lsa, demak aqli joyda emas ekan bu odam. Alloh taolo so'rayapti, men sizlarni bekarga yaratganim yo'q. Inson bekarchi ishni xohlamaydi. Qanday qilib Robbul alamin bo'lgan zot bekarchi ishni qilgan bo'lsa? Zotan haq podshoh Alloh biron ishni behuda qilishdan yuksakdir. Hech qanday iloh yo'q, magar u ulug' arsh sohibidir. Alloh taolo faqat qo'rqitibla qo'ymasdan amal qilishlikka buyuradi. Alam ya'ni lil ladina amanu an taqsha'a qulubuhum li zikrillah va ma nazala minal haqq va la yakunu kal ladina utul kitaba min qabl fatala alayhimul amad fa qasat qulubuhum va katirun minhum fasiqun. Iymon keltirgan zotlar uchun dillari Allohning zikriga va nozil bo'lgan haq Qur'onga moyil bo'lish vaqti kelmadimi? Mu'min bo'ladigan bo'lsanglar Allohning zikriga moyil bo'ladigan vaqt kelmadimi? 60 yil yashab, ajali kelmagan kishiga hujjat qoyim bo'lmadimi ziyoniga? 30 ga kirib, to'satdan keladigan halokatlardan omon bo'lib, o'lmasdan yashab turganligi unga Allohning zikriga moyil bo'lishiga vaqt kelganligini belgisi emasmi? Balog'atgacha yetib, aql hushini tanigan odamlarga Allohni tanib, uni zikriga moyil bo'ladigan vaqt kelmadimi? Nimani kutadi inson? Ibn Umar roziyallohu anhu aytadiki, bir kuni Nabiy sallallohu alayhi vasallam meni yelkamdan ushlab turib aytdilarki, kun fid dunya ka annaka g'arib aw abiru sabil. Dunyoda g'aribdek yoki musofirdek bo'l dedi. Safarga ketayotgan odam, shu safar uchun eng kerak bo'lgan zarur narsalarnigina oladi. O'zi ko'p narsani olgisi keladi, lekin iloji yo'qda ko'tarib ketishlikda eng zarurini oladi. Yurishlik qiyin bo'lganligi uchun. Dunyoda musulmon odamga, umuman insonga nima kerak desa, oshiqcha narsa kerak emas. Mana birodar Ramazonda turibmiz. Ozgina etaman narsa yesagan yuribmiz, ha? Demak, inson hojatga ham kamroq borasiz. Nimaga desa, oshiqcha narsa yilmayapti-da. Insonga yeyotgan ovqat o'z oshiqcha ekan hozir kunda. Kiyotgan kiyim oshiqcha ekan, solayotgan uy oshiqcha ekan, insonga nima kerak? O'sha umurtqasini tikka qiladigan, aql qushini joyida qiladigan ozgina ovqati kerak. Issiqdan, sovuqdan ehtiyot qiladigan kiyimi, boshidan bitta tom kerak. Albatta uni marmar bilan uyini sahnasini bezashi shart emas. U ham o'ladi, bu ham o'ladi. Ibn Umar roziyallohu anhu mana shu hadisni qachon eslasa qo'shib qo'yardi o'zidan. Agar tong ottirgan bo'lsang, kech kirishini kutma. Agar kech kirgizgan bo'lsang, tong otishini kutma. Sog'ligingdan bemorligingga, hayotingdan o'limingga olib qo'y. Sog'ligingda ibodat qilib ol, sog'ligingda ishlab ol. Kasal bo'lib qoladigan bo'lsang, namoz o'qiyolmay qoladigan bo'lsang, tahorat ushlamay qoladigan bo'lsang, yoshingda qilib qo'ygan bo'lgan. Endi tirikligingdan o'lgingga olib qo'y. Mana aytdik, qaysi sadaqa afzal desa, sog'lom, baxil,
kambag'al bo'lib qolishdan qo'rqib, boy bo'lishidan umidvor bo'lib turgan holingda qilgan sadaqa ham afzal. O'layotganingda falonchiga pokincha, pokinchiga pokincha dema, endi bu pul o'shalarniki dedi Nabiy sollallohu alayhi vasallam. Tiriligimizdan o'limimizga olib qo'shishimiz kerak bo'ladi. Aqida-i Tahoviyaning sharhida shunday so'zlar keltiriladi. Rasulullohdan qabr azobi va ne'mati, ikki farishtaning savoli haqidagi xabarlar mutawatirdir. Unga e'tiqod qilish vojibdir. Uning kayfiyati haqida gapirmaymiz. Ba'zi kishilar azobi qabrda shubha qilishadi. Mana quyida oyatlar, hadislarni o'qib beramiz inshaalloh. Mana shu shubhalar ko'tarilsin. Bu ishlar g'aybiy ishlardan. G'ayb ishlarida faqat oyatga, hadisga da keltirilgan narsagina aytamiz. Uning ichida bo'ladigan narsaga aqlimizni ishlatmaymiz. Qana qilib bo'lishi mumkin? Qabrga kirgizib qo'ysa, o'tkizib qo'ysa, bosh deyib qolsa. Qana qilib uncha kelib ikkita farishta sig'adi. Qana qilib ko'z yetgancha kengaytirib qo'yadi. Bunaqa aql ishlatilmaydi bunaqa joylarda. Oyatda, hadisda aytilganimi tamom. Kayfiyatini Alloh o'zi biladi. Inson ko'zi ko'rmagan narsa yo'q bo'lmaydi. Insonning ko'zi ko'rmasanglar u yo'q degani emas. To'kni ko'rmaysiz, issiqni ko'rmaysiz, sovuqni ko'rmaysiz, haroratni ko'rmaysiz, havoni ko'rmaysiz. Uni ko'radigan va uni his qiladigan boshqa a'zolar bor. Ovozni ko'z bilan bilib bo'lmaydi. Uni ko'radigan alohida asbob bor. Hidni ko'z bilan bilib bo'lmaydi. Hidni biladigan asbobi bor. Xuddi shunga o'xshagandek, g'ayb ishlariga siz bilan biz aqlimizni ishlatishimiz sharan man qilinadi. Alloh taolo aytdimi? Payg'ambar aytdimi? Ishonaveramiz. Insonning ruhi Alloh taoloning huzurida qaysi kitobga yozilishligi xabar aytilgandan keyin jasadiga qaytariladi. Endi bu jasadiga qaytishlik siz bilan biz ko'rgandagi holatda bo'lmaydi. Qana bo'ladi, Alloh xolam. Mana bitta misol. Ruhni jasaddan chiqib qaytib ketishiga bitta misol. Hammamiz ko'rganmiz. Hammamiz bo'lamiz har kuni. Uxlayotgan odamni qarasangiz, tunlayotgan bo'ladi. Bezovta bo'layotganini ko'rasiz, yuragi takabbur uyg'onib ketadi cho'chib. U tirimidi, o'limidi? Tiriganmasmi, o'liganmasmi? Tiri desangiz, harakatlanmayapti ixtiyori qo'lida emas. O'lik desangiz, yuragi uryapti. Birovni qarasangiz, kuladi uxlayotgan joyida. Birov yuguradi, tipirchilaydi. Ya'ni mana shu uyqu xos bir boshqacha hayot. Siz bilan biz uyg'onganda o'tkazadigan hayotimizdan boshqacha hayot. Dunyoda o'zini chiqlayapti inson. Uyg'onib olma dedi. Yuragim takabbur bo'lib ketdi, yomon xiylanib ketdi. Uyg'onsam tushmagan, Allohga shukr dedim. Yo bo'lmasam, shuni uyg'onsam tushmagan, uxlayapman dedim. Zo'r narsa bo'layapti dedi. Ya'ni rohatini ham his qiladi, mashaqqatini ham sezadi, lekin u dunyoda o'zida. Xuddi shunga o'xshagandek, qabrdagi hayot ham siz bilan biz bilgan hayotdan boshqacha hayot. Buni kayfiyatini Alloh subhanahu va taolo o'zi biladi. Quyida bu Aqidatut Tahoviy kitobining sharhida keladi. Biling, qabr azobi u barzax azobidir. Jazoga loyiq holda vafot etgan har bir kishi, diqqat qilinglar. Jazoga loyiq holda o'lgan har bitta kishi qabrga ko'miladimi, ko'milmaydimi? Yo'lbars yeb ketadimi, kul bo'lib ketadimi, kulini shamol uchirib ketadimi, dengizga cho'kib ketadimi, qabrga kirgan odamni ustida qanaqa ishlar bo'lsa, hammasi sodir bo'ladi. Hisob kitob, farishtani kirishi, qovurg'ilarni bir-biriga kirishib ketishligi, o'tkizib qo'yishligi va hokazolar. Qanday qilib turpoq kuyib kul bo'lib ketgan bo'lsa, vallohu alam. Har bitta o'lgan kishi qanaqa holatda o'lib, qaysi holatda yo'q bo'lib ketgan bo'lsa ham, qabr azobiga loyiq bo'lsa, qabr azobini totadi. Bu Alloh taoloning qudratidagi narsa. Qabr azobi haqida ko'p hadislar kelgan va ulamolar ba'zi oyatlarni azobi qabrga ishora deb ittifoqa kelishgan. Ana shu oyatlardan biri. وَلَوْ تَرَى اِذِ الظَّالِمُونَ فِي غَمَرَاتِ الْمَوْتِ وَالْمَلَائِكَةُ بَاسِطُ اَيْدِيهِمْ اَخْرِجُوا اَنْفُسَكُمُ الْيَوْمَ تُجْزَوْنَ عَذَابَ الْهُونَ Ey Muhammed! Bu zalimlerini ölüm girdabıda kalgen, ölüm farişteleri kollarını çözüp, canlarınızı biriniz, bugün Allah şanige nahak geblen etkeniniz ve onun ayetlerden yüz ögürüp, kibri hava kılgeniniz sahibliği halik azablan cezalanadigan kününüzdür. Başka ayet. سَنُعَذِّبُهُمْ مَرَّتَيْنِ ثُمَّ يُرَدُّونَ اِلَى عَذَابٍ عَظِيمٍ Biz, dedi Allah-u Teala, onlarını kayta kayta azablayımız. Yani iki madde azablayımız dedi.
Sonra büyük azapga kirib ketadi. Büyük azap qachon bo'ladi? Qiyomatda bo'ladi. Şu qiyomatgacha nima deyapti Alloh? İki marta azoblaymiz dedi. Bittasi dunyodagi qatl qilinishligi, dunyodagi xorligi bo'lsa kofirlarda. İkincisi qabrdagi azob. Üçüncüsü qiyomatdagi azob deyilyapti. Mana shu oyatdan bilinib turibdiki, azobi qabr haq. Quyida o'qiganimiz oya karimadagi dalilni ulamolar azobi qabrni bor ekanligining eng katta dalili deyishadi. Wa haqa bi ali fir'auna su'ul azab. An-naru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiyya wa yawma taqumu as-sa'atu fa adkhilu ala fir'auna ashadda al-'adab. Mana hammamiz bilamiz, Musa alayhisalom qissasida o'qiganmiz. Fir'avn oilasi mana suvga cho'kib o'lgan Fir'avn qo'shini bilan Fir'avn oilasi erta-yu kech har kuni ikki marta azobga borib o'tiradi. Har kuni. Bas Alloh u iymon keltirgan kishini ularning yomon makr-hiylalardan saqladi va Fir'avn xonadonini yomon azob o'rab oldi. U azob bir olovdirki, ular erta-yu kech o'shanga ko'ndalang qilinib kuydirilurlar. Qiyomat soati qoyim bo'lgan kunda esa do'zax farishtalariga Fir'avn xonadonini eng qattiq azobga kiritinglar dedi. Ya'ni qiyomat bo'lgunga qadar ikki marta azoblaylar deyapti. Ertalab bir marta, kechki payt bir marta. Ana shu payg'ambarimizning Mirojga chiqqan kechasidagi aytgan hadisiga xulosa qilsak, ana shu sutxo'rlarni uyda katta qorinlar bilan chalqamchiyotgan paytda Fir'avn olasi ertaman bu yoqqa tepalab o'tadi, azoblangani qaytib keladi, tepalab o'tadi. Kechki payt boradi azoblangani, qaytib azoblanib qaytib keladi. Mana shu sutxo'rlarni qornini tepalab o'tadi degan payg'ambarimiz. Fir'avn oilasi kuniga ikki marta azoblanadi. Qachon azoblanadi? Qiyomatgacha. Qayerda azoblanadi? Qabr ular hozir. Qabrda. Suvga cho'kib ketdi-yu. Yuqorida aytib o'tdik, cho'kib oladimi, kuyib oladimi? Azobi qabrga loyiq bo'lgan banda borki, shu azob ko'rib boradi. Qur'ondagi azobi qabrni haq ekanligi ishoralardan Yusabbitullohul ladina amanu bil qawli sabiti fil hayati dunya va fil akhirah. Alloh iymon keltirgan kishilarni hayotda dunyoda ham oxiratda ham ustuvor so'z iymon kalimasi bilan sobit qadam qiladi. Dunyoda ham Alloh taolosi shu kalima bilan mustahkam qiladi. Qabrga kirganda munkar nakir mana shu bir dahshatli ko'rinishda kirgan ikkita farishtani savoliga la ilaha illalloh Muhammad rasululloh dedi-da sobit turadi shu bilan. Bu azobi qabrga ishora. İmam Buhari'de keltiradi, Nabi sallallohu alayhi vasallam aytadilar, mana shu oyat azobi qabr xususida nozil bo'lgan dedilar. İmam Muslim rivoyatida Oyisha onamiz oldiga ikkita yahudiy ayol kirib keldi. Ba'zi rivoyatlarda tilanib kirib keldi deydi. Oyisha onamiz unga bir sadaqot qilganida Alloh sizlarni azobi qabrdan saqlasin dedi. Oyisha onamiz aytadilarki, bu yahudiylarni yana to'qib olgan bidiyati bo'lsa kerak deb ishonmadim. O ayol chiqib ketgandan keyin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam kirib keldi. Rasulullohga haligi yahudiy ayolning gapini aytsam, to'g'ri aytibdi dedi. To'g'ri aytibdi dedi. Qabrida azoblanadi insonlar dedi. Va deydi Oysha onamiz, mana shu kundan boshlab payg'ambar sollallohu alayhi vasallam qachon namoz o'qisa, orqasidan azobi qabrdan Allohdan panoh tilayotganligini eshitdim dedi. Asmo bint Abu Bakrdan rivoyat qilinadi Imom Buxoriy rivoyati. Rasululloh bir kuni xutba o'qigani turdi hamda kishi qabrida yo'liqadigan fitna, qabr fitnasi haqida gapirdi. Odamlar qo'rqib ketdi, odamlarda g'alag'avur ko'payib ketganidan Rasulullohning ovozini eshitmay qoldim dedi. Shunda yonimda turgan kishiga Allohni rahmat qilsin, Rasululloh oxirida nimada deb men eshitmay qoldim deganida hali kishi aytib beryaptiki, Rasululloh shunday dedi. Menga vahiy qilindiki, sizlar Dajjal fitnasidan avval qabrlaringizda fitnalanasizlar. Har bitta kishi qabrga kirganda fitnaga uchraydi. Birodarlar, Usmon roziyallohu anhu qabr haqida gapirsa tinmay yig'lardi. Sababi qabrda yolg'iz turaman dedi. Qabrda yolg'iz turaman dedi. Yolg'iz qolamiz. Nabi sallallohu alayhi vasallam Banu Najjor yerlaridagi bir ekinzordan o'tib ketar ekan, bir 3ta, 4ta yoki 5ta qabrda oldidan o'tib ketar edi eski qabrlar. Ot hurkib ketdi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam yiqilib tushga yaqin bo'ldi. Shunda payg'ambarimiz shunda to'xtadilar-da qabrlarni ko'rib bu qabrda egalarini kimlar tanisizlar? Bir kishi men tanimayman ya Rasululloh dedi. Kim edi bular? Qachon o'ldi bular deb so'raganida, ha bular ancha bo'ldi o'lganiga shirk holatda o'tib ketdi ular dedi. Ya'ni mushrik holatda o'tib ketdi dedi. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bu ummatlar
qabrlarida balolanmoqdalar, mushrik bo'lib o'tayotganliklar uchun. Agar sizlar bir-birlaringizni qabrga ko'mmay qo'yishingizdan qo'rqmaganimda, Allohga duo qilib, men eshitayotgan ularning ovozini eshitirishini Allohdan so'rardim. Ya'ni agar sizlar eshitganingizda qabrdagilarning ovozini, qo'rqqaninglardan biringlar ko'mmay qo'yardinglar. Boshqa hadislarda azobi qabrdagi turgan kishilarning ovozlarini inson va jindan boshqa hamma mavjudotlar eshitadi deydi. Inson va jindan boshqa hamma azobi qabrdagi kishilarning ovozlarini eshitadi. İmam Müslim rivoyati Ibn Abbas roziyallohu anhu aytadiki, Rasululloh azobi qabrdan panoh tilashlikni duosini xuddi sahobalarga Qur'onning surasini o'rgatgandek o'rgatardi deydi. Ya'ni so'zma-so'z, harfma-harfi payg'ambarimiz to'g'ri talaffuz qilishiga sahobalarga o'rgatar edi. Nimada duo qilardi? Parvardigoro, men sendan ojizlik va yalqovlikdan, qo'rqoqlik va baxillikdan, haramdan panoh tilayman. Azobi qabrdan tiriklar va o'liklarning fitnasidan panoh so'rayman. Payg'ambarimizdan sahih hadislarda azobi qabrdan panoh so'raganligini bilib turib, yana azobi qabrga ishi iymon keltirmaslik bu katta halol bo'ladi. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خبر عذابه وأنين نعمت للحق دال باريكين ikinci درسimizi devam edeceğiz بسم الله الرحمن الرحيم Usmon رضي الله عنه مولاسي حنيدن رواية قلنده Usmon roziyallohu anhu biror bir qabrni oldidan o'tadigan bo'lsa, yig'lar edi. Shunday yig'lardiki, soqollari xul bo'lib ketar edi. U kishiga jannatni zikr qilsa, yig'lamaysiz. Do'zaxni zikr qilsa, yig'lamaysiz. Qabr zikr qilinsa, shunday yig'laysiz. Usmon roziyallohu anhu javob berib aytdiki, qabr oxirat manzillarining avvalgisidir. Ya'ni oxiratga taalluqli joylarning birinchisi qabr bo'ladi. Agar qabrdan inson najot kelsa, undan keyingi hamma narsa oson bo'ladi. Agar inson qabrda yengilib qoladigan bo'lsa yoki qabrda najot ketishmaydigan bo'lsa, undan keyingi narsa hammasi qiyin bo'ladi. Chunki Nabiy sollallohu alayhi vasallam shunday so'zdan eshitganman dedi Usmon roziyallohu anhu. Rasululloh aytgan edi: "Men ko'rgan manzillarning orasida eng qo'rqinchlisi qabr edi" deb aytadi. Ya'ni qiyomat kunida insonlar dahshatda turar ekan, atrofida odamlar bo'ladi. Jahannamga tushib azoblanadiganlarning yonida kishilari bo'ladi, lekin qabrga kirgan kishining yonida hech kishi bo'lmaydi. Qabrga qo'yib, Nabiy sollallohu alayhi vasallamda shunday bir hadislarda keladi. Har birta mayyit vafot qilib, janozasi o'qilib, qabrga qo'yilar ekan, ustiga tortayotgan tuproqni ovozlarini eshitadi. Oxirgi ko'mgan odam orqasiga qarab yurib borar ekan, oyoq kiyimlarining ovozlarini eshitadi. Mana shunday holatda inson yolg'iz qoladi. Mana shu kun har bittamiz boshimizda bor. Alboniydan keltiriladi Buxoriy va Muslim Abu Dovud rivoyatlari. Nabiy sollallohu alayhi vasallam zamonlarida masjidni tozalab yuradigan bir ayol bo'lar edi. Shu ayol tunda vafot qildi. Rasulullohga xabar yetkazishlikni karih ko'rishib, ayolni shu kechasi ko'mib qo'yishdi. Tong yotganda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bu ayolni topolmasdan qayerda deb so'raganlarida bu ayol tunda vafot qildi. Sizga bir xabar berishligini bir karih ko'rdik, obora ko'mib qo'ydi dedi. Payg'ambarimiz sahobalarni malomat qildi. Masjidni xizmatini qilayotgan, masjidni tozalayotgan ayolga bo'lgan hurmat shunday bo'ldiki, meni u ayolni qabrga olib boringlar dedi. Rasululloh mana shu ayolni qabrida turib, u ayolga janoza o'qidi. Ya'ni masjidni shupurib qo'yayotgan ayolga shunchalik Rasululloh hurmat e'tibor ko'rsatayotgan bo'lsa, masjidni qurayotgan Masjidni obod qilayotgan, masjidni xizmatini qilayotgan kishilarni islomdagi hurmati qanchaligini tasavvur qo'yaylik. Ko'p narsa ketmaydi. Juma kuni kelib palos yashib qo'yishan masjidni obod qilishlik. Biror bir lampochka suyib qolsa uni almashtirib qo'yishan obod qilishlik. Masjidni biror bir toshini chekiga jildirib tartibga keltirib qo'yishan obod qilishlik. Shu ham qo'limizdan kelmaydimi? Imom Nasoiyni sahihlarda keltirilgan hadisda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana sahobalardan Sa'd ibn Muozni manzilat haqida aytadiki, Sa'dning jannatda qo'lini artib tashlab oladigan dastro'moli dunyodagi hamma narsadan afzal deydi. Nimaga endi Sa'd ibn Muoz haqida gap boshladik? Sa'd ibn Muoz roziyallohu anhu Madinalik ansorlardan edi. Rasulullohning eng ulug' sahobalaridan, ansorlarning sayyididan edi. Bu kishining islomi bilan juda ko'p madinaliklar iymonga kelgan edi.
Xanda g'azovatida jarohat oladida, mana shu tufayli shahid bo'ladi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam Sa'd roziyallohu anhu ning fazilati haqida aytadiki, Sa'dning jannatdagi dasturmoli dunyo va uning ichidagi hamma narsadan afzal deydi. Ya'ni Sa'dni bitta qo'lini atib tashlab yuboradigan ro'moli, dasturmoli yoki ro'molchasi dunyodagi hamma narsadan afzal deydi. Shu sahoba vafot qilganida Alloh taoloning arshi titragan edi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytadilar, buning vafoti uchun Rahmonning arshi titradi. Unga osmon eshiklari ochildi hamda uning janozasida 70 mingta farishta qatnashdi. Sa'd ibn Muozni janozasini o'qib yelkalariga ko'tarilganida sahobalar nihoyatda yengil ekanligini his qilishdi-da hayron bo'lishdi. Shunda Rasululloh aytdiki, Sa'dni janozasini o'qigani 70 mingta farishta tushdi dedi. Mana shunday ulug' darajaga, maqomga manzilat ketgan Sa'd ibn Muoz vafot qilib qabrga qo'yib qaytayotganda Rasulullohning bir ranglari o'zgarib oldi. Ya Rasululloh, buni sababi nima deb so'raganida Rasululloh aytdilarki, albatta qabrni bir siqib qo'yib yuborishi haq. Agar kimdir bu siqib qo'yib yuborishidan qutulganida Sa'd qutulgan bo'ladi dedi. Alloh taolaning rahmi kelsin boshqalarga. Mana shunday mazlatlik Sa'd ibn Muozni qabr siqib qo'ygandan keyin biz o'zimiz haqimizda fikr qilaylik. Bandani birodarlari qabrga qo'yib, ortlariga qaytar ekanlar, u ularni oyoq kiyimlarini ovozini eshitadi. Uning oldiga ikki farishta kirib, uni o'tkazib qo'yadi. Hamda savolga tutadi. Muhammad haqida nima derding? Agar so'ralayotgan kishi mu'min bo'lsa, ashhadu anna Muhammadan abduhu va rasulullohi. U Allohning bandasi va uning rasuli deb guvohlik beraman deydi. Agar banda kofir yoki fojir bo'ladigan bo'lsa, bilmayman. Odamlar nima degan bo'lsa, o'shini aytganman men ham deydi. Farishtalar unga la darita va la talita. Sen bilmagansan ham, ergashmagansan ham deydi. Imom Nosiriddin Alboniy jamlar tarifga keltirgan hadislar majmuasidan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana shu qabrda bo'ladigan holatni yana ham mufassalroq bayon qiladi. Baro ibn Azib roziyallohu anhu'dan keltirilgan hadisni ruh va jasadga taalluqli darsimizda bir qismini o'qigan edik, bugun shu hadisni davomini o'qiymiz. Farishtalar mu'minni qabrda savolga tutadi. Mu'minning javobi chiroyli bo'ladi. Shunda osmondan nido qiluvchi nido qiladi. Bandam rost aytdi. U uchun jannatdan to'shanglar. Jannat libosidan kiyintiringlar va unga jannatdan eshik ochib qo'yinglar. Unga jannatning hidi, yorug'ligi, harorati, ovozlari kirib turadi. Shunda haligi bandaning qabri ko'zi yetadiganchalik keng, yorug' qilib qo'yiladi. Birodarlar, mana mu'min odamga beriladigan fazilat haqida eshitadigan bo'lsangiz, albatta insonning qalbiga bir xursandchilik, umid bag'ishlaydi. Qabrdagi azob faqat kofir fojirlarga, qo'rqmang. Musulmon odamga bu dahshat, bu vahshat bo'lmaydi. Modomiki mu'min dunyoda ana shu qabr haqida g'am bilan, qayg'u bilan yashar ekan, Alloh taolo bu odamni qiyinchilikka, mashaqqatga qo'ymaydi. Imom G'azzoli aytganidek, oxirat azobida ko'p fikr qilib yurgan odamgina oxiratda mana shu azobda omonda bo'ladi. Zero Alloh taolo bir bandaning ustiga ikkita xotirjamlikni ham bermaydi, ikkita qo'rquvni ham bermaydi. Dunyoda Allohdan qo'rqqan odam oxiratda xotirjam bo'ladi. Dunyoda xotirjam bo'lib Allohdan qo'rqmagan odam oxiratda undan qo'rqadi. Munkar Nakirning savoli va o'zining amaliga kishi yo'liq shahida Rasululloh quyidagini aytadi. Uning oldiga, mu'minning oldiga go'zal yuzli, kiyimlari chiroyli, hidi yoqimli bir kishi kiradi. U kishi ana shu yotgan mayyit mu'minga qarab turib, seni xursand qiladigan narsa bilan xushnud bo'l. Allohning roziligi bilan doimiy bo'lgan jannat ne'matlari bilan xursand bo'l. Bu senga va'da qilingan kun dedi. Shunda haligi mu'min kishi, sen kimsan dedi. Alloh senga yaxshilik xabarini bersin. Yuzingdan yaxshilikda xabar kelyapti. Sen kimsan dedi. Shunda haligi chiroyli kishi javob beradiki, men seni solih amallaringdan. Birodarlar, bizi qilayotgan savobli amallarimiz inson suratida qabrimizga kirib, inshaalloh bizga xushxabarni beradi. Bu mo'min uchun beriladigan xursandchiliklar. Allohga qasamki, sen Allohning to'atiga shoshilar eding, ma'siyatlardan qochar eding. Alloh seni yaxshilik bilan mukofotlasin. So'ngra jannatdan eshik ochiladi unga. Jahannamdan eshik ochiladi. Har bitta bandani jannatda va do'zaxda bittadan eshigi bo'ladi, birodarlar. Esimizdan chiqmasin. Jannatda va do'zaxda bittadan joyi bo'ladi. Dunyoda qilgan amalliga qarab turib, bittasini o'rniga ikkinchisini almashtirib oladi. Agar sen itoatda bo'lmaganingda, mana shu do'zaxdagi joy seniki bo'lar edi, deb farishtaga ishora qiladi.
Mana shu o'rinda quyidagi oyatning tafsiriga quloq solishimiz o'rni bo'ladi. Va tilkal janna allati uristumuha bima kuntum ta'malun. Qilib o'tgan amallaringiz sababli sizlarga meros qilib berilgan jannat mana shudur. Ya'ni meros degani otasidan yoki bir o'ziga yaqin odamidan qolgan narsa meros deyiladi. Endi bu yerda jannat nima uchun meros deyilyapti? Mana aytdik, har bitta kishini dunyoga kelarkan mu'minmi, kofirmi, unga jannatda bitta joy ajratilgan, do'zaxdan bitta joy ajratilgan. Dunyoda inson qilayotgan amalga qarab bittasini ikkinchisiga almashtirib oladi. Dunyoda yashab turib, jannatdagi joyini yo'q qilgan kofirlarni bo'shab qolgan jannatdagi joyini dunyoda do'zaxdagi joyini yo'q qilgan mu'minlarga almashtirib beriladi. Shuning uchun aytilyaptiki, hayotda qilib o'tgan ishlar uchun meros qilib berildi bu jannat deydi. Mana shu yerda yashab turgan har bitta odamni jannatda va do'zaxda bittadan joyi bor. Mo'min jannatdagi joyini ko'rib, "Ey Robbim, molimga va ahlimga qaytishligim uchun qiyomatni tezroq qoyim qilgin, qiyomatni tezroq qoyim qilgin" deydi. Shoshiltiradi qiyomatni. Ya'ni qiyomatda inson qo'rqadi, qiyomatda dahshatlari bor, lekin mo'minga oxirgi boradigan manzili ko'rsatilgandan keyin u uchun eng yoqimli narsa qiyomatni qoyim bo'lishi bo'ladi. Rasululloh mo'minning muqobilidagi mana kofirni holini bayon qilib, nido qiluvchi osmondan endi boyaga kofirga nido qilib, "Bandam yolg'on gapirdi. Unga do'zoxdan to'shanglar, jahannamdan unga eshik ochinglar." Unga eshik ochiladi. Jahannamdan to'shaladi. Unga uning shamolidan, hididan kirib turadi. Qabr unga tor bo'ladiki, qovurg'a suyaklari bir-biriga aralashib kirib ketadi dedi. Sa'd ibn Muozni bir siqib yuvib qo'yib olgan bu qabr endi kofirni qanday qilib siqar ekan? Uning oldiga badbashara, xunuk, badbo'y bir kishi kirib, "Seni xafa qiladigan narsa xabarini eshitgin. Mayitunga, kimsan sen? Kimsan? Seni yuzingdan yomonlik alomatlari bilinib turibdi. Kimsan?" deganda, "Men seni hayotda qilib o'tgan yomon amallaringman. Seni qachon ko'rgan bo'lsam, ma'siyatga shoshilar eding, to'atdan uzoq bo'lar eding. Senga va'da qilingan shu kun shu, seni Alloh yomonlik bilan jazolasin." Shu yerda o'zimizga savol beraylik. Biz oyog'imiz qaysi tomonga osonlik bilan ketadi? Gunoh ma'siyat qilishlikkami yoki itoatkami? Juma bo'pti deb ertaroq harakat qilamizmi yoki kech qolib rakalamizmi, bir yarimga taqab? Ehson tutayotgan, ehsonga etak tutayotgan paytda xursand bo'lamizmi yoki g'ashimiz keladimi? O'zimizga shu savolni beraylik. Mana shu qilayotgan savobli amallarimiz odam suratida qabrimizda kelib bizga ro'baro bo'ladi. So'ngra bu kofirga ko'r, kar, soqo bir farishta biriktiriladi. Ko'r, kar, soqo. Buni qo'lida temirdan bo'lgan bir guzusi bo'ladi dedi Rasululloh. Bu guzu bilan agar tog'ni ursa tuproq qilib tashlaydi dedi. Mana shu biriktirilgan ko'r, kar, soqo farishta uni bir zarba urganda tuproq qilib tashlaydi. So'ngra Alloh taolo uning qaytadan jasadini tiriltiradi, yana uradi. Yana tiriladi, yana uriladi, yana yig'ishtiriladi. Qiyomatgacha davom etadi bu narsa. Boshingizga biror bir tosh bilan bir ursa qanday azobni sezasiz? Endi qiyomatgacha mana shu zarba bilan yotishlik, yotmaslik biz ixtiyorimizda turibdi. So'ngra unga o'tdan bir eshik ochiladi. Hamda o'tdan uning ostiga to'shaladi. U kofir, "Ey Robbim, qiyomatni qoyim qilma, qiyomatni qoyim qilma" dedi. Chunki ana shu eshikdan kelayotgan azob, bitta farishtani berayotgan azobi qattiqligini ko'rib turib, agar bunisi shunchalik og'ir bo'lsa, qiyomatdagisi qanday bo'ladi? Qiyomatni qoyim qilma Parvardigor deb duo qiladi. Lekin u mo'minda duosi ham, bu kofirda ham duosi bo'lmaydi. Alloh taolo aytgan kunda qiyomat qoyim bo'ladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam azobi qabrga sabab bo'ladigan ba'zi ishlarni hadislarda ko'rsatib o'tib ketdi. Imom Buxoriy va Muslim keltirgan hadisda Nabi sollallohu alayhi vasallam ikki qabr oldiga keldilarda, mana shu ikkisi, mana shu ikkita qabrda yotgan kishi azoblanyapti. Lekin katta narsa bilan azoblanayotgani yo'q. Bittasi gap tashib yurar edi, namima chaqimchilik bilan. Ikkinchisi o'zini bavlidan, siydigidan ehtiyot bo'lmasdi. Ya'ni katta gunoh emas deydi, lekin bu bizning nazarimizda katta gunoh emas. Modomiki qabrda azobga sabab bo'lyaptimi, demak kichkina gunoh emas bu. Ya'ni bir so'm o'g'irlasangiz ham 10 yilga qamalsiz, 100 so'm o'g'irlasangiz ham 10 yilga qamalsiz, demak o'g'irlanayotgan narsa kichkina deyilmaydi. Jazosi bir xilmi? Ikkalasi ham katta. Siz bilan bizning nazarimizda kichkina ko'rilgan gunoh
azobi qabrga sabab bo'ladi. Chaqimchilik qilib gap ko'tarib yurishlik va siydigidan ehtiyot bo'lmaslik. Nabiy sollallohu alayhi vasallam ikki soniylar va ikki jag'ilar o'rtasidagi azoni tiyishlikka menga kafolat beringlar, men sizlarga jannatni kafolatini beraman dedi. Kalam ibn Adam alayhi lahu dedi Rasululloh. Odam borasini og'zidan chiqqan har bitta so'z o'zini ziyoniga ishladi, foydasiga emas dedi. Agar og'zimizdan chiqqan gaplarga e'tibor beradigan bo'lsak, bir kunda necha millionga so'z gapirayotganimizga e'tibor bersak, Allohdan bir qo'rqishlikka sabab bo'ladi. Telefonda kerak gapni gaplashamiz. Yana puli ozroq bo'lsa, qizil knopkasiga qo'lini qo'yib turadi. Ya'ni gapini tugatgandan keyin olaman deb bossa bir yarim sekund ham ketmaydi, lekin shuni ham ehtiyot qiladiki, pulim ketmasin deydi. Ya'ni pulingiz ketganligi uchun gapingizni o'ylab gapirasiz telefonda, birodarlar. Bu tilimiz to'xtamasdan gapirayotganligi hisob kitobi yo'q degani emas. Ertaga qiyomatda hisob kitob qilinadi. Chaqimchilik insonni azobi qabrga sabab bo'ladi. Ro'paramizdagi odam gap ko'tarib kelgan paytda o'sha kitobda keltirgandek, ha bechora shayton sendan boshqa elchi topolmabdi-da, menga deb qo'yinda. Odam qodammas ekan bu deydi. Men odam deb gapirib kelsam chaqimchi. Biz o'zimiz xaridormiz. Keyin nima dedi deymiz? U yana keyin yangi tovarni olib kelaveradi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam tushida ko'rgan narsani quyidagi hadisda bayon qiladilar. Payg'ambarlarning tushlari haq. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana shu azobi qabrda turgan, qabrdagi azobni ba'zi turlarini quyidagi hadisda siz bilan bizga bayon qiladi. Rasululloh shuni aytib berar ekan, tunda ikki kishi meni oldimga kelganini ko'rdim. U ikkisi meni qo'limdan ushlab, keng bir yerga olib chiqdilar. Bir kishi o'tirgan edi, ikkinchi kishi uni yonida temirdan bo'lgan ilmoq bilan turar edi. O'tirgan kishi chalqancha yotdi, ustida turgan kishi qo'lidagi temir bilan haligi kishini yon boshlatib turib, og'ziga temirni tiqdi, quloqini oldigacha tortib yirdi. So'ngra ikkinchi tomonga yon boshlatib turib, sog' tomoniga solib, uni ham yirdi. Ikkinchi tomonni yirar ekan, birinchi tomonda asl holatga kelib qolar edi. So'ngra yana bu tomonga boshlab, birinchi tomonni yirardi. Mana shu holat qiyomatgacha davom etadi Rasululloh. Men bu kishiga bu kim, bu nima deb so'radim. Ular yuring, yuring dedi. Yana yurdik. Bir kishi yerda osmonga qarab yotar dedi Rasululloh. Boshqa kishi esa uni ustida katta xarsang tosh bilan turardi. Tosh bilan uni ustiga kelib, yerda yotgan odamni boshiga tosh bilan urib, boshini pachaqladi. Boshini pachaqlagan tosh yumalab nariyoqqa ketdi. Toshni urgan kishi toshni olib kelgani borib qaytib kelguncha pachaqlangan boshini tikka olardi. Qaytib kelib, yana urib boshini pachaqlar edi. Bu qiyomatgacha davom etadigan holat edi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, bu kim? Bu nima holat deganda, bu ikki farishta, yuring, yuring dedi. Bu nima dedim? Farishtalar, yuring, yuring deyishdi. Yana yurdik. Usti tor, tagi keng, katta bir chuqurga oldiga bordik. Bu chuqur tandirga o'xshardi. Bu chuqurga erkak ayollar osilgan holatda turardi. Bu chuqurda ostidan dedi Rasululloh, o't yaqilardi. O't sekinlik bilan ko'tarilib kelib, osilib turgan erkak ayollarni oslardan urganda baqirib, dod solib, chuqurdan chiqib ketishlikka o'xshab bir harakat qilishar edi. O't qaytganda yana asl holiga qaytar edi. Yana o't qaytib kelar edi, yana ular baqirar edi, o't qiyomatgacha davom etadi. Bu kim? Bu nima holat desam, yuring, yuring dedi. Yana yurdik. Qondan bo'lgan daryo oldiga keldik. Daryo qon. Daryo sohilida bir kishi turar edi. Boshqa bir kishi esa mana shu qonli daryodan suzib kelib chiqmoqchi bo'ladi. Qirg'oqqa kelib intilgan paytda sohilda turgan kishi qo'lidagi toshlar bilan og'zini urib, sindirib pachaqlar edi. Unga chiqishga imkon bermadi. Qayta orqaga suzdi, yana kelib chiqishlikka harakat qilsa, sohildagi odam yana tosh bilan urib pachaqlayapti. Bu kim? Bu nima holat desa, farishtalar yuring, yuring deyishdi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytadilar, yana yurdik. Ko'm-ko'k bog' oldiga keldik. U bog'da ulkan bir daraxt bor edi. Daraxt ostida bir oqsoqol o'tirar edi, uning atrofida ko'p yosh bolalar bor edi. U daraxtga yaqin bir joyda yana bitta kishi olov yoqib turar edi. U ikki farishta meni daraxtga olib chiqishdi. U yerda men umrimda ko'rmagan juda ham katta, go'zal bir hovliga kirdim. U yerda chollar, yigitlar, ayollar, yosh bolalar bor edi. So'ngra bu hovlidan chiqdik. Yuqoriga qarab ko'tarildik daraxtdan. Avvalgi hovlidan ko'ra yana ham chiroyliroq bo'lgan xonadonga kirdik. Bu yerda chollar va yigitlar bor edi.
Shunda men ularga qarab, "Meni bu kecha sayohat qildirdinglar. Ko'rgan narsalarimni xabarni aytib bering" dedim. Ular ha deb javob berishdi. Siz ko'rgan og'zi yirtilayotgan kishi bu yolg'onni gapirib, ufqni to'lg'izib tashlaydigan kishi. Ertamandan kechgacha yolg'on gapirgan kishini qabrida qiyomatgacha oladigan azobi mana shu. Tortib ko'ringlar. Temir bilan emas, qo'l bilan tortib ko'ringlar nima bo'lar ekan. Chim deb ko'ringlar bir joylarda. Bir yiginani sayib ko'ringlar nima bo'lar ekan. Endi qiyomatgacha. Bu dunyodagi azob har qancha og'ir bo'lsa, bitta o'lsangiz qutulasiz. Lekin bu qiyomatgacha bo'ladi. Siz ko'rgan boshi pachaqlanayotgan kishi bu diqqat qilinglar. Alloh unga Qur'on bergan kishi. Bu shunday kishiki, tunlarini o'qimasdan uxlab, kunduzlar unga amal qilmaydi. Qur'on berilgan kishi kechqurun Qur'on tilovati bilan tunini qoyim qilmasdan, kunduzi shu oyatlarga amal qilmasdan yuradigan bo'lsa, buni qiyomatgacha azobi qabrda boshini pachaqlanishligi. Ota-onasini qistoq bilan Qur'onni yodlab olgan bolalar bor. Keyin qarasang, hayotida umuman Qur'onda yo'qligini ko'rasan. Hamma gunoh ma'siyatga berilganligini ko'rasan. O'shuncha birodarlar, ana bitta qori demaylik. U bitta odam. Undan hech qachon ibrat olinmaydi. Islomga qarab turib odamlarga baho beramiz. Odamlarga qarab islomga baho bermaymiz. Siz chuqurda ko'rgan kishilar bu zinokar erkak va zinokar ayollar dedi Rasululloh. Ikki farishta Rasulullohga. E'tibor bersangiz, o't kelib ularni taydan urganda ayni zino qilgan a'zolarga tegyapti. Mana shunday azobga mustahiq bo'ladi zinokar kishilar. Zinoda hamma imkoniyati bo'lib turgan paytda o'zini iffatda, pokizalikda saqlab turgan yigitlarga Allohning rahmati bo'lsin. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam va'da qilgan 7 toifani bittasi bo'lishiga bizi imkoniyatimiz bor. Zinodagina faqat zinoda o'zini tushunmaylik. Til zinosi bor, ko'z zinosi bor, qo'l zinosi bor. Xususan shu kunlarda ko'z zinosi nihoyatda bir og'ir bo'lib ketgan. O'zimiz ehtiyot qilaylik. Siz ko'rgan qonli daryoda suzayotgan kishi sudxo'r odam. Sudxo'r odam. Siz ko'rgan daraxt oldidagi kishi bu Ibrohimdir. Atrofidagi bolalar esa odamlarni balog'atga yetmasdan vafot etgan farzandlari. Ya'ni ana shu balog'at yoshiga yetmasdan o'lgan kim bo'lishdan qat'i nazar, u kofirning bolasimi, musulmonning bolasimi, u islom fitrati bilan tug'ilgan, islom fitrati bilan o'lgan. Ibrohim alayhissalomning oldida turgan yosh bolalar mana shular dedi. Siz ko'rgan o't yoqib turgan kishi bu dozo farishtasi Molik dedi. Siz ko'rgan birinchi hovli omma musulmonlarning hovlisidir. Ya'ni hamma musulmonlarning kiradigan joyi dedi. Endi siz ko'rgan ikkinchi hovli esa shahidlarning hovlisi dedi. Ya'ni darajasi baribir shahidlarniki balad bo'ladi. Men Jibrilman dedi. Bu esa Mikoil deb javob berdi. Boshingizni ko'taring dedi. Rasululloh boshini ko'tardi. Tushida bo'layotgan narsa. Juda ham baland joyni ko'rsatishdi. Aytdilarki, Jibril, bu sizning manzilingiz dedi. Mana shu omma odamlar yetadigan joydan juda ham uzoq, juda ham baland masofada Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning manzilati ko'rsatilindi. Shunda ularga meni manzilimga kirishga yo'l beringlar dedi. Lekin ular javob beradilarki, sizni hali yashab tugatmagan umringizdan bir vaqt bor. Mana shu vaqt tugagandan keyin kirasiz dedi. Birodarlar, siz bilan biz ham mana shu jannat degan vatanimizga kirishlikka to'sib turgan hayotimizda bir qancha bir vaqtlar bor. Mana shu vaqtni iymon bilan, e'tiqod bilan yashab o'tadigan bo'lsak, albatta manzilimizga boramiz. Lekin Nabiy sollallohu alayhi vasallam bir hadis esimizdan chiqmasinki, sizlardan bir kishi bir umr jannat ahli amalini qilib yuradi. U bilan jannat o'rtasida bir zirogina masofa qoladi. Hozir o'lsa jannatga kiradi. Lekin kitob o'zib ketadi, bitta gunoh ish qiladi, shuni usta Alloh jonini oladi uni. Do'zaxga ketadi. Ana shu hadisni eslagan holda bu yurishligimizdan g'ururlanmasligimiz kerak bo'ladi. Bilaks, Alloh taolodan iymon bilan, taqvo bilan kechishlikni hammamiz so'rashligimiz kerak bo'ladi. Aqulu qawli hada va astagfirullohi li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin. Assalotu vassalomu ala Muhammadin va ala alihi va ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Inshaalloh bugun qabr azobi va ne'matlar haqidagi darsimiz oxirgisi bo'ladi. Inshaalloh ertadan qiyomatni kichik alomatlari degan darsimiz boshlanadi inshaalloh. Kechagi darsimizda mana o'qigan hadisimiz bir qatori qo'yamiz. Nabiy sollallohu alayhi vasallamdan Imom Ahmad rivoyatlari Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunday dedilarki, qabrning bir siqib qo'yib yuborishi bordir, haqdir.
Agar mana shu siqib qo'yib yuborishligidan kimdir omon qolishi mumkin bo'lganida Sa'd ibn Mu'oz qutulgan bo'lardi. Bu azobdan insonni nima qutqarishi mumkin? Nima insonni qutulishiga sabab bo'ladi? Abu Hurayra radhiyallohu anhu'dan Nabiy sollallohu alayhi vasallam rivoyat qilinadi. U zot aytadilarki, odamlar mayyitni qo'yib qabriga ketayotganlarida mayyit uni qo'yib ketayotgan kishilarning oyoq kiyimlarining ovozini eshitadi. Agar u mu'min bo'lsa, namozi bosh tomonida turadi. Ro'zasi o'ng tomonida turadi. Zakoti chap tomonida, sidq, silatur rahim, odamlarga qilgan ma'ruf va ihsoni oyoq tomonida bo'ladi. Uni so'roq savolga tutadigan, fitnaga uchratuvchi farishtalar kirib, savolga tutmoqchi bo'lib, bosh tomonidan kelgan paytda namozi men tomonidan sizlarga yo'l yo'q deb qaytaradi. O'ng tomonidan kelsa, tutgan ro'zasi men tomonidan yo'l yo'q deydi. Chap tomonidan kelsa, zakoti, oyoq tomonidan kelsa, sidq, silatur rahim, amru ma'ruf nahi munkarlarni qaytaradi. Ya'ni mana shu hayotda qilib o'tgan ishlari unga bir chiroyli suratdagi inson suratida shakllanib keladi deb kechagi darsimizda aytdik. Endi mana shu qilgan savobli amallari uni to'rala tomonidan o'raydida savol-so'roqga, hisob-kitobga yo'l qo'ymaydilar. Ali roziyallohu anhu'dan bir qancha bir nasihatlar bor. Bugun mana shu qabr haqidagi darsimizni tugatar ekanmiz, bir qancha nasihatlarni o'qiymiz inshaalloh. Ali roziyallohu anhu aytadi: "Dunyo orqaga qarab ketmoqda. Oxirat esa oldiga qarab kelmoqda. U ikkisining farzandlari bor. Oxirat farzandlaridan bo'linglar. Dunyo farzandlaridan bo'lmanglar. Bugun amal bor. Hisob-kitob yo'q. Ertaga hisob-kitob bo'ladi, amal bo'lmaydi." Ya'ni soddaroq qilib aytadigan bo'lsak, insonning hayoti orqasiga qarab ketadi. Umri ozayishga qarab ketyapti. Bir insonga 70 yillik yoki 60 yillik umr berilgan bo'lsa, har o'tgan kuni umrini umridan bir kunda qisqartiryapti. Hayoti orqaga qarab ketyapti. Musulmon odam har bitta o'tgan kuni uni ajalga yaqinlashtiryapti. Oxirat esa oldiga qarab kelmoqda. Ya'ni oxiratga qarab yetib boryapmiz. Dunyoni ham, oxiratni ham o'zini farzandlari bor deydi. Imom Ali. Dunyoda farzandlari kimlar? Dunyodan chiqib ketmaydiganda yashaydiganlar. Oxiratlar farzandlari esa dunyoni oxiratning ekinzori deb qaraydigan kishilar. Faras qiling, bir odamga bir yilga bahordan kech kuzgacha yer ijaraga berilgan bo'lsa, shu yerdan imkoniyati boricha bittami, ikkitami, uchtami qo'lidan kelganicha hosil olishga harakat qiladi, chunki kuzga borganda yerda egasiga yerni qaytarib berishli kerak. Keyingi bahorda unga yer tegadimi, tegmaydi, bu narsani g'ami bo'ladi. Xuddi mana bu sezonda yaxshiroq ishlab qolaylik, qishda qiynalmasligimiz uchun degan savdogarlarga o'xshab. Bugun amal qilishga imkoniyat bor. Hali hisob-kitob yo'q. Lekin ertaga hisob-kitob boshlangan paytda amal qilishga imkoniyat bo'lmaydi. Imom Buxoriy rivoyati. Imom Qurtubiy o'zining tazkirasida shunday bir nasihatlarni keltiradi. Ey mag'rur, o'lim haqida, uning masligi, og'irligi va achchiqligi haqida fikr qil. O'limdan ko'ra haqroq va'da bormi? O'lim shunday va'daki haq. O'lim haq. Albatta bir kun insonni boshiga keladi. O'limdan ko'ra odilroq hakam bormi? Qalbni qo'rqitish uchun, ko'zlarni yig'latish uchun, jamoatdan ajratish uchun, lazzatlarni ketkazish uchun, orzu umidlarni yo'q qilishligi uchun o'limni o'zi kifoya emasmi? O'limdan keyin kishiga nasihatni keragi yo'q. Ro'parasida mayit turibdi. Oxirat diyoriga o'tishlik arafasida turibdi. Ab chiqib qabristonga qo'yayotgan odamlarning ichida qabristonda kulayotganlarni ko'rasiz. Bu qalbni o'lganligini belgisi. Chunki ro'parasida oxiratda birinchi eshigiga kirib ketayotgan odam turibdi. Yig'lab undan ibratlanishni o'rniga kulayotgan odamni "Ey odam bolasi, bir kun kelib yiqiladigan kuning haqida fikr qildingmi? O'z makoningdan to yilga ko'chishing, do'sting, hamrohing, oilang seni tashlashligini, aka-ukalaringdan ajrashligini o'yladingmi? Seni yumshoq yotog'ingdan olib, ustingga tuproq tashlashlari haqida fikr qildingmi? Ey moli dunyoni javlovchi, ey binolarni baland soluvchi, Allohga qasamki, molingdan senga nasib etgani faqat kafanlikdir." Kimi ko'rganmiz puli bilan ko'milganini? Kimi ko'rganmiz mansabi bilan ko'milganligini?
Kimi ko'rganmiz unvonlari bilan ko'milganligini. Yerni tagiga kirayotganda hamma bir xil kiradi. Avvalgi darslarimizda o'tdik. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan eng afzal sadaqot qaysi deb so'raganida o'zing sog'lom, baxil, kambag'al bo'lishdan qo'rqib, boy bo'lishlikdan umidvor bo'lib turgan paytingda qilgan sadaqoting afzal deyildi. Ya'ni o'zingga kerak bo'lib turganda qilgan ihsoning afzal dedi. Qachoniki xalqu menga kelgan paytda joning dedi Rasululloh. Falonchiga monchi o'tkizdim, fokinchiga monchi o'tkizdim demagin, muhlatni boy berib qo'ymagin. U payt kelganda pul sen aytmasang ham o'shlarniki bo'ladi dedi. Chunki kerak bo'lmay qolgandan keyin berayotgan pulingiz bilan o'zingiz muhtoj bo'lib turgan paytingizda bergan pulingiz afzal. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytganlardek, "Man xofa adlaja." Kim qo'rqsa ertaroq harakat qiladi. "Va man adlaja balag'al manzil." Endi kim ertaroq harakat qilsa, albatta manzilga yetadi. Bu yerda o'tirganlarda hali safari tugagani yo'q hozircha. Harakatimizni qilib qolaylik, chunki bu qabr bizning asl vatanimiz. Inson bolasi to'rtta bekatdan iborat hayoti deganmiz. Onani qorni, dunyo hayoti, qabr hayoti, oxiratdagi abadiy hayoti. Bu onani qornida ixtiyori yo'q edi. Dunyoda ixtiyori bor, qabrga kirganda ixtiyori bo'lmaydi, oxiratda natijani kutasiz, hech qanday ixtiyori yo'q. Biz mana shu ikkinchi hamma narsani hal qiladigan holida turibmiz. Kimga 10 yil qoldi, kimga 5 yil qoldi, kimga qolmadi umuman. Seni molingdan Allohga qasamki, senga nasib etgani faqat kafanlikdir. Qarang, boyni ham, kambag'alni ham bir xil suribga o'raladi. Ipakka o'ralmaydi. Ipakka o'raladim. Ikkalasiga ham bir xil metr ketadi. Yoki birini qabrining ichiga ham kafil terib chiqadimi? Ha, ustiga qilib qo'yadi, u ustiga. Ana shu ustiga qilayotganlar o'zlari uchun qilyapti uni. Ya'ni ana shu o'tgan otasiga yoki onasiga hurmatini ko'rsatishligi uchun 1-2 ming dollar sablab qo'yadi ustiga. Vaholanki tirikligida xabar olganmi undan? Orqasidan 2 rakat namoz o'qib, peshonasini yerga qo'yib, Parvardigor, Robbi g'firli va valida deganmi? Hayt deganda bir to'rt oqsoqol chaqirib ehson qilib qo'yadi, bo'ldi. Demak, yer tagiga kirishlik bir xil bo'ladi, lekin yer tagidagi holatlar bir xil bo'lmaydi. Seni jamlagan moling qani? Seni dahshatdan saqladimi? Yo'q. Sen uni seni maqtamaydigan odamlarga tashlab ketding, seni eslamaydiganlarga tashlab ketding. Opa-dadasini kim eslaydi hozir? O'sha opa-dadasidan qolgan pul dadasiga qolgan, dadasi o'zi balasiga qoladi. Kim katta otasini eslayapti? Kim katta otasini, otasini eslayapti? Inson o'z uchun o'tkizib qolmaydigan bo'lsa, o'zingiz o'zingiz uchun o'tkizmasangiz, qana qilib nevarasiz uchun o'tkizsin? Chunki o'zingizdan siz baxillik qilganda qanday qilib bobosiga nevara o'tkizsin? Abu Dardo roziyallohu anhu aytadi, "Uch kishi meni yig'latdi, uch kishi meni kuldirdi." Hayotda edi odamlarga qarab, uchtasini ko'rib kuldim, uchtasini ko'rib dedi, yig'ladim dedi. Kuldirgani dedi. Dunyo orzusi shunday ko'pki, ortidan o'lim quvalab yuribdi. Orqasidan o'lim quvalab yuribdi uni, u hali ham dunyo bilan yuribdi. Buni ko'rib kulgim keladi dedi. Ya'ni yoshi falon joyga borib qolgan bo'lsa ham, yana tijorat, yana uy joy, yana bola chaqa, yo bir to'y, boshqa narsalar bilan 60 yilga ajalini surib qo'ygan banda uchun dedi Rasululloh uzr qolmadi dedi. 60 yil yashadimi? Endi dunyo ishidan qo'lini yub, oxirati bilan avvora bo'lsin deydi Rasululloh. O'lim bitta yog'a go'rga osilib qoldi, yana nevaramga yerib qo'y. Nevaramga pundamni solib qo'y. Mendan keyin xilan qolmasin. O'zingni g'amingni ye. Chunki qabrga kirganingda u navaren seni eslaydimi? Ikkinchi meni kuldirgan kishi o'zi g'ofil, ammo undan g'ofil bo'linmagan. Ya'ni o'limni esdan chiqarib qo'ydi-yu, lekin o'limini esdan chiqargani yo'q. Uni orqasidan chiroyli bir vaqtini poylab yuribdi. Vaqti kelgan paytda shunday adashmasdan olib ketadi. Meni kuldirgan uchinchi kishi og'zini to'ldirib kulgan kishiki, Alloh undan rozimi, norozimi bilmaydi, lekin mazza qilib kulib yuribdi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hech qachon qahqaha otib kulgan emaslar. Alloh taoloning huzuridagi darajasi shunday bir ulug' bo'lgan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam kulganlarida og'iz ishlari ko'rinib qo'yar ekan, tabassum qilib qo'yar ekanlar. Bizchi? Biz xuddi jannatdan o'zimiz joyimiz aniq qilib bir o'n qilib qo'yganmiz-u, ko'nimiz to'q, haha otib, qahqaha otib kulib yuribmiz.
Mana shu 3 ta odamni ko'rsam kulgim keladi. Endi meni yig'latgan narsa deydi. Muhammad alayhisalom o'tib ketganligi deydi. Rasulullah o'tib ketganligini o'ylasak birodarlar, dunyodagi hech qaysi musibat musibat emas. Rasulullah vafot etdi, yana qanday musibat bor? Biz Rasulullohni ketganligini, musibatligini nimaga his qilmayapmiz desa, ha u zotni ko'rib tanimaganmiz hech qachon. Otangiz otasini gapirib yig'laydi, siz yig'lamaysiz. Nimaga desa, otangiz otasini tanirdi-da, siz tanimasiz. Endi siz otangiz o'tib ketgandan keyin siz otangiz aytib yig'laysiz. Bolangiz yig'lamaydi, ko'p ham tanigan emas-da. Rasulullohni o'tib ketganligini eslab yig'lamayotganligimiz birodarlar, u zotni yaxshi tanimaganligimizdan. Meni yig'latgan narsa Rasulullohni vafot qilganligi deb aytadi. Ikkinchi meni qo'rqitgan, yig'latgan narsa o'lim masligi kelishdagi qo'rquv. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam dey zotga o'lim sakaroti, o'lim masligi yetdimi? Endi bu yerdagi Allohning rahmi kelsin. Albatta o'limni masligi, sakaroti bor dedi Rasululloh. Yuzlariga ana shu qo'l suvni olib, yuzlariga surtib turardi. Rasululloh ketdi mana shu narsa. Shuni vahimasi meni deydi, yig'latdi dunyoda. Meni uchinchi yig'latgan narsa bir kun borki, bu kunda sirlar oshkor bo'ladi. Jannatgami, dozaxgami ketishimni bilmasdan turadigan kunim Rahmonning oldida turishlik meni yig'latadi. Chunki qiyomat kunida nomoyi o'ng qo'lidan oldidan beriladi, yo na'uzu billoh chop qo'lidan ortidan beriladi. To nomoyi amoli qaysi qo'ldan olinganligi aniq bo'lmagunicha mu'min kishi qo'rquvda turadi. Biz mana shu narsa haqida ham qilamizmi? O'lim haqida, qabr haqida aytilgan mavizalar nihoyatda ko'p. Lekin ularning ichidagi shubhasiz eng afzali Umar ibn Abdulazizni qilgan nasihati. Umar ibn Abdulaziz mana Umar ibn Xattobning zurriyotlaridan. Xulofoy roshidlarning 5-inchisi deyiladi. O'rtada bir qancha bir vaqt o'tganligiga qaramasdan ana shu eng to'g'ri yo'lda turgan 4 ta xalifaning 5-inchisi deb e'tibor qilinadi. U zot nima dedi? Umar ibn Abdulazizning nasihati quyidagicha bo'ldi. U bir kishining janozasida qatnashdi, mayitni qo'yishdi, qabristondan bir chekiga borib o'z yakka o'tirdi. Odamlar xalifaning oldi atrofida jamlanib o'tirishdi. Umar ularga nasihat qila boshladi. Umar aytdi: "Qabr menga nasihat qildi. Ey Umar, men seni yaqinlaringni nima qildim so'ramaysanmi? Kafanlarini kuydirdim. Badanlarini parchaladim, qonlarini so'rdim, go'shtlarini yedim. So'ngra mendan jasadlarini nima qildim so'ramaysanmi?" dedi. "Ikki qo'lini tanasidan ajratdim. Bilaklarini suyagidan ajratdim. Tanasidan oyoqlarini ajratdim. Tizzasini sonidan ajratdim. Tizzadan topuqlarini ajratdim. Topuqlaridan barmoqlarini ajratdim. Bo'lib-bo'lib tashadim," deyapti. Umar yig'ladi. Va dedi: "Dunyoning qolishi ozdir. Undagi aziz xordir. Uning boyi faqirdir. Yoshlari esa qaridir, tiriklari o'ladir. Tezlik bilan ortiga qaytishini bilib turib, dunyoni kelishi sizlarni g'urur tullanmasin. Unga aldangan kishi haqiqiy mag'rur aldangan kishidir. Kelishi tez, ketishi ham shu tez bo'ladi. Kelish ketishi tezligini bilib turib oldanib qolmanglar dunyo hayotiga. Chunki o'tgan yilgi gullardan bittasi ham chiqqan emas hozir. Birodarlar, o'tgan asrda yashagan gullarda bittasi hozir yo'q. Bu asrda yashayotgan gullarni birortasi keyingi asrda qolmaydi. Oldab qo'ymasin sizlarni dunyo hayoti. Undagi shaharlarni qurgan, uning yashovchilari, suvlarni daryolardan oqizib kelib, undan ichganlar, daraxtlarni sug'organlar qani? Unda ular ozgina vaqt turdilar. Ularni sog'liklari aldab qo'ydi. Kuch-quvvatlarga ishonib gunohlarni qildilar. Ular mollari ozligi sababli unga intildilar. Tuproq ularni tanalarini, qum ularni jasadlarini, qurt suyaklarini nima qildi? Ana baytuddud dedi qabr. Men qurt qumusqalarni uyiman dedi. Ular ba'zilari dunyoda ne'matlarga ko'milgan, atrofida xizmatkorlari ko'p bo'lgan, yaqinlari tomonidan ziyorat qilingan, qo'shnilar tomonidan ikrom qilingan holda yashadilar-ku. Endi ularning holidan xabar olmaysizlarmi? Xuddi ana shu mol dunyosi ko'p, xizmatkori ko'p, qo'ni-qo'shnisi yaxshi ko'rgan, qarindoshining ichida hurmatli bo'lganlarni kim xabar olyapti qabridan? Ularning holidan xabar olmaysizlarmi? Ularning qabrlari bir xil. Ularning boyidan boyligi haqida so'ramaysizlarmi?
ularning faqirlaridan faqirligi haqida so'ramaysizlarmi? Ularning tillari, ko'zlari haqida, nafs terilari, chiroyli yuzlari, yumshoq jasadlar haqida so'ranglar. Qurtlar nima qildi ularni? Ana shu bitta bir chiroyli ayol uchun mamlakatlar o'zaro bir-birlan jang qilgan. Bir qarish yerligi yer uchun, arzimagan dunyo maqtoqi uchun millionlab odamlarning qoni to'kilgan. So'ramaymizmi? Qoni to'kilganlar qani? Qonni to'kkanlar qani? Zolimlar qani? Mazlumlar qani? Qani ular hammasi? Fa ayna tadhabun? Alloh taolo qayoqqa ketyapsizlar deb so'raydi. Biz ham yetib borgan joyimiz o'shlar borgan joy bo'ladi. Muallif shunday bir so'zlarni keltiradi. Bog'da ketib borar ekanman, bir badbo'y hid bundim ko'rildi deydi. Har qancha yursam taqavormadi deydi. Bir qancha joy masofa yurib borganimda qarasam, bir itni sasib ketgan jasadi jussasi yotardi. Yaqinroq borib qarasam, itni shu kallasi qopdi jasadini shunday qurt qoplabdiki, qurtni ko'pligidan bir ikkinchisidan oxlab itni yeyapti, jasadini ko'mib tashlagan qurt deydi. Faqat kallasi chiqib turganligi uchun itligi bilinyapti deydi. Qabrda xuddi shu qurtlar bo'ladi birodarlar. Qabrda hech kim bo'lmaydi. Mana shu ehtiyot qilib, kasal bo'lib qolmasin deyotgan terilarimiz, obda o'tib ketmasin deb yog'lar surkayotgan terilarimiz, soqotib qolmasin deb kiyayotgan terilarimiz qurtlarga yem bo'ladi. Esimizdan chiqmasin shu narsa. Umar ibn Abdulaziz davom etadi. Ular uchun kun bilan tun barobar emasmi endi? Qish bilan yoz, narx-navo, qanday ob-havo ularga baribir emasmi? Ular amal bilan ularni orasini to'sadigan zulmat orasida emasmi? Bog'larni tark etishdi, kenglikdan torlikka kirishdi, merosxo'rlari ularni mollarini, hovlilarini taqsim qildi. Ularning oralarida qabrlari kenglari bor. Lazzatlari bilan ne'matlanayotganlari bor. Sen qabrning ertangi egasisan, seni dunyo nima bilan aldab qo'ydi? Bu qabrga ega bo'lishan ne'mat birodalar. Odamlar cho'kib ketyapti. Bo'rim o'rib ketyapti. Kuyib ketyapti. O'zi qabrga, kafanga, janozaga, Alloh akbarga ega bo'lishing ne'mat o'zi. Ertaga qolish yo qolmasligingni bilasanmi? Dabdabador hovling, yetilgan mevalaring qani? Kimga qoladi? Kimga qoladi? Kiyimingni mayinligi, kiyidingni xushbo'yligi qani? Qishki, yozgi kiyimlaring qani? Sendan avvalgilarni boshiga tushgan ishdan bexabarmisan? Ularni o'lim masligi kelganida chanqoq va issiq qiynaganligidan bexabarmisan? Osmondan hukm, qazo, orqaga qaytmaydigan ajal keldi. Ey otasini, yo inisini, yo bolasini o'lganda ko'zini yopib qo'ygan inson. Ey otasini, inasi, inini yoki bolasini o'zi tirligida ko'mgan inson. Ey mayitni yuvintirgan, janoza o'qib uni yelkasiga ko'targan, uni qabrga olib borib qo'yib, orqaga qaytgan inson o'zingni shu tuproqqa qo'yishingni ola ko'rmadingmi? Mana shu qabristonga qo'yib qaytib, qanday qilib gunoh qilishlikdan uyalmaysan Allohdan? Ertaga dunyodan chiqishimdan, dedi Umar ibn Abdulaziz, o'lim farishtasi meni qaysi holda topar ekan? Ya'ni jonim chiqishlikda men nimani ustida bo'lar ekanman? Savobni ustidami, gunohni ustidami? Robbimdan, Robbimning risolasidan menga qanday xabar keladi? Gapi shu yerga yetganda Umar ibn Abdulaziz to'xtadi, qattiq yig'ladi. Mana shu hafta oxiriga yetmasdan Umar ibn Abdulaziz vafot etdi. Go'yoki o'limini sezgandek, ajoyib suratdagi bir nasihatni siz bilan bizga qoldirib keldi. Inshaalloh qaysi birimiz ertaga yetib borishligimizni kafilligini bera olamiz. Modomiki shunday ekan, Alloh taologa yo'liqishlikka, qabrga tayyorgarlik ko'raylik. Inshaalloh mana qabr xususidagi darsimiz bugun nihoyasiga yetdi. Ertadan qiyomatning kichkina alomatlari degan darsimizni boshlagan bo'lamiz. Aqulu qawli hada va astag'firulloh li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatulloh.